assalomu alaykum ikkinchi iyul o'zbekiston respublikasi davlat gerbi qabul qilingan sana va biz bugun ana shu sananing yigirma sakkiz yilligini keng nishonlayapmiz sana munosabati bilan biz respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi rahbari minhojiddin mirzo bilan suhbatlashishni niyat qildik minhojidin aka avvalambor bayramlaringiz muborak bo'lsin ikkinchi iyul sanasi va bu sana yaqinlashgani sari insonni qalbida bir g'urur iftixor bir his tuyg'ular jo'sh ura boshladi men o'ylaymanki bu tuyg'ular sizga ham begona emas bayroq mana shu gerb bu shunchaki ramzlar emas ular bir millatning ruhiyatiga millatning tarixiga umuman kelib chiqishiga o'zligiga daxldor bo'lgan ramzlar hisoblanadi keling uh, suhbatimiz avvalida mana shu sananing ahamiyati haqida ozgina so'z yuritsangiz agar biz qalban uh, ruhan bir mohiyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak bugun juda katta bayram bu bir aytish mumkinki bir milliy bayram aytish mumkinki bu umumxalq bayrami bu mustaqillik o'sha eng ulug' eng aziz bayram mustaqillik bayramiga bir egiz bayramlar desak ham bo'ladida chunki davlat ramzlarida aynan deylik o'sha davlatni mustaqilligini belgilovchi mohiyat mujassam hmm. mana man bitta masalani nihoyatda bir alohida bir fahr bilan deylik ta'kidlamoqchimanki davlatimiz rahbarining mana alohida bir e'tibori tufayli o'zbekistonda davlat ramzlariga bo'lgan munosabat va ular qabul qilingan kunlarni mana shunaqangi bir katta bir mamlakat miqyosida bir bayram sifatida nishonlash bir an'anasi deylik shakllandi ruxsat bersangiz avvalo butun vatandoshlarimizni butun dunyoda qalbi o'zbekiston degan qalbi mana shu qutlug' vatan degan bir ulug' bir, bir e, maqsad bilan yuragi urib turgan barcha insonlarni barcha o'zbekistonliklarni o'zbekistonni do'stlarini hamma hammasini mana shu bir ulug' bayram bilan bir e, tabriklasam deymanda davlat ramzlari bu tarixan ham davlatning davlat ekanligini ko'rsatib turadigan bir ramz hisoblangan agar tamg'a ma'nosida olib qaraydigan bo'lsak ramz ma'nosida olib qaraydigan bo'lsak alisher navoiy ham muhrdor bo'lgan to'g'rimi shu ramzlarga juda muqaddas bir tushuncha sifatida qarab kelingan tarixan ham insonning ruhiyati jismi bir yuragi bilan bog'liq qanday bir tomonlari ham bor bo'lsa kerak azal azaldan bu davlatni o'sha tamg'asi bo'lgan gerbi bo'ladimi tug'i sifatidagi bayrog'i bo'ladimi yoki o'sha bir, bir vatan mudofaasida bir hal qiluvchi jangovor bir harakatlarda insonga ruh beradigan qo'shiqlari bo'ladimi bular insonga bir betimsol bir kuch berganda kerak bo'lsa yiqilganni turg'izishga qodir bo'lganda zaifni qudratli to'lqinga aylantira olganda mitindek kerak bo'lsa bir qal'aga demak har qanday dushmanni deylik daf etadigan bir to'lqinga aylantira olganda chunki unda mana shunday insonni bir ruhiy jihatdan ulg'aytiradigan ruhiy jihatdan bir ma'naviy unga bir katta bir kuch beradigan bir unda bir ma'nolar mujassamda qo'shni birorta davlatga o'tib o'zbekistonni chegara postiga kelganingizda o'zbekistonni bojxona postiga kelganingizda birinchi ko'zingiz nimaga tushadi o'zbekiston davlat gerbiga tushadi o'zbekiston davlat bayrog'iga tushadi ana shu paytdagi holatni bu ta'riflash qiyinda inson eng aziz bobosini ko'rganda balkim shunday talpinar momosini buvisini otasini onasini ko'rganda eng aziz insonini ko'rganda shunday talpinadi bu e, ramzlar azal azaldan juda qutlug' sanalgan va hatto deylik mana bayroqlarda ham hammaga ham bayroq ishonib topshirilmagan bayroq eng kuchli o'shani bir qo'ldan bermaydigan darajaa mana bugungi kunda oddiy e'tibor bersangiz vatanni haqiqiy mudofaachisi bo'lgan harbiylarimizni shu bosh kiyimlarini peshonasida davlat ramzi bor yurakka tutash bo'lgan chap qo'lida o'sha ramzlar bor davlatni oliy mukofotlari ordenlar medallarida ham davlat ramzlari mujassamda va bular mana yurakni ustiga taqiladi inson demak qalban ruhan aql idroki bilan qo'li bilan deylik vatanni asraydi vatanni yuksaltiradi vatanni kerak bo'lsa eng deylik ulug' bir pog'onalarga deylik olib chiqadida de? sportchilarimizni chap ko'ksida qumoq qushi tushirilgan hamisha davlatni o'sha gerbidagi ramzlar turadida mana shu narsani o'zida ham insonga bir juda katta g'urur iftixor bilan birga bir katta bir ruhiy quvvat beradigan bir jihatlar borda bizni gerbimizni to'laligicha bu ezgulik faxru iftixor bir ramzi deb qabul qilishimiz mumkin qarang e, markazda o'sha eng ezgulik ramzi xumoqushi tasviri tushirilgan dunyodagi hech bir e, davlatni gerbmini yoki ramzlarini e, kamsitmagan holda aytamanki bizni bayrog'imiz qanchalar chiroyli bo'lsa madhiyamiz qanchalar ulug'vor bo'lsa gerbimiz shunchalar chiroylida bizni gerbimizni butun mohiyatidan e'tibor bering ezgulik nafasi ufurib turadi yaxshilik nafasi ufurib turadi bunyodkorlik nafasi ufurib turadi mehr nafasi uf ufurib turadi umo bu baxt qushi demak bu mustaqillik xalqimizni boshiga qo'ngan baxt qushi hmm. bu va hmm. bu qush abadul abad xalqimizni bir boshida bo'lsin xalqimizni boshida deylik bizni erkimizni saodatimizni hurligimizni ramzi bo'lsin degan bu yerda bir juda katta ulug' bir niyat bor va qanot qoqib turibdida va orqadagi bir quyosh bilasizmi bu albatta bu quyoshlik o'zbekiston deymiz lekin hmm. ulug' shoirimiz abdulla oripovni o'sha men nechun sevaman o'zbekistonni degan she'rida juda de, ajoyib savolni qo'yadida hmm. yo quyoshimi sevgimga sabab axir quyoshliku hmm. butun osiyo hmm. bilasizmi albatta bu o'zbekistonni quyoshli kunlari bilan bog'liq lekin bu yerda man o'ylayman eng birinchi navbatda dunyoga o'zini mehri bilan ilmu irfoni bilan yuksak madaniyati bilan davlatchiligi bilan va juda katta ulug'vor bir madaniyati bilan dunyoga bir rang bergan dunyoga o'zini bir, <laughs> bir ta'sirini ko'rsatgan bu ulug' xalqimizni bir qalbi bilan ruhiyati bilan million ming yillik ildizlari bilan bog'liq bir quyosh deb bir anglagim keladida yoki mana ortdagi tog'larga e'tibor beringda bu shunchaki bu tog'lar emas bu bu o'sha bizni amir temurni adolatini deylik ko'rsatib turgan jaloliddin manguberdini yengilmasligini ko'rsatib turgan va o'zini deylik qahramonligi bilan xalqparvarligi bilan matonati jasorati bilan mana tillardan tillarga avlodlardan avlodlarga o'tib kelayotgan o'sha shiroqlar o'sha tumarislar o'sha mahmud tarobiylar qanchadan qancha o'sha bizni millatni bir qoyalari sifatidagi tog'larni bir ishorasi deb bilamanda endi mana ikki daryo shoirni so'zini eslaymiz ikki daryo yuvar hokinim deymiz lekin hmm. aslida bu bir tomondan bir obi hayot bo'ladigan bo'lsa ikkinchi tomondan bu bizni yuksak madaniyatimiz ma'naviyatimiz o'sha ming ming yillik butun xalqimizga va kerak bo'lsa aytishi mumkinki butun katta bir sharqqa bir obi hayot bergan bizni o'sha deylik juda katta ma'naviy masalan deylik manbalarimiz bahrlarimiz bilan deylik bog'liqda hmm. endi mana oltin rang mana bug'doy bu rizqi ro'zimiz hmm. to'g'rimi mana bu joydagi oppoq bir e, paxtalar mana e, tepadagi yarim oy yulduz bular hamma -ham hammasi butun deylik mazmun mohiyati bilan o'sha xalqimizga xos bo'lgan bir bəl. boqiy va bir ulug'vor bir ruhni ma'naviy bir komillikni yetuklikni maqsadlarini man o'ylayman o'sha o'zida deylik mujassam etib turadida shu turishini o'zi bir yaxlit asarda buni deylik har bir inson qalbi ruhiyatidan kelib xohlagancha o'sha şey ta'riflash mumkin va eng muhimi har bir qatida boya aytganimizdek ezgulikni nafasi ufurib turibdi albatta mana shu gerbga har <laughs> qaraganimda bilasizmi o'zbek degan bir xarakterni ko'raman o'zbekiston degan bir diyor haqida men o'ylaymanki hamma ma'lumot mana shu yerda bor agar uni ma'nolariga chaqadigan bo'lsak agar uni har bitta ranglariga e'tibor qaratadigan bo'lsak o'zbekistonning tarixi ham madaniyati ham hammasi mana shu gerbimizda aks etgandek ayta olamiz o'zbekistonning bir qalbini o'ziga xos bir tasviri desak ham menimcha to'g'ri bo'ladida da 28 yil davomida mana shu davlat ramzi har birimizning yoshu qarining yuragidan joy olib ulgurdi unga bir muqaddas timsol sifatida qaray boshladik targ'ibot masalalarida qanday bir oldida rejalar hozir mana bitta narsani aytgim keladiki mana bugungi sinov kunlarida ham toshkent shahridagi ayrim hududlarda bir <laughs> narsani ko'rdimda to'lqinlanib ketdimda nimani ko'rding derazalariga bayroq ilib qo'ygan odamlarni ko'rdim derazalariga davlat ıı, gerbini suratini yopishtirib qo'ygan odamlarni ko'rdim va o'tib ketayotganda bevosita man shu holatlarga nazar tashlarekanman meni o'zimda ham bir qanaqadir bir ruhiy bir deylik bir nima deymiz ruhiy bir tetiklik ruhiy bir quvvat qaysidir ma'noda qonimga bir oqib kirayotganligini demak sezdimda demak ana shu ma'noda deylik mana de, shunday sinovli kunlarda ham demak davlat ramzlari insonga bir ruh beradi qarangda bayroq ostida millionlarni birlashtiradi xuddi shunday davlat ramzlari ham deylik o'sha şey katta bir birlashtirish xususiyatiga yelkadosh qilish xususiyatiga va ana shu yelkadoshlik asosida har qanday mushkullarni har qanday qiyinchiliklarni deylik yengib o'sha oldingi marralarga qo'yilgan marralarga intilishda ham insonga bir kuch bir o'ziga xos ruh beradi bu bayram yana bir karra butun deylik o'zbekistonga yangi bir o'zbekistonni o'zbek xalqini butun buyuk o'tmishi tarixi davlatchiligi dyikyuksak madaniyati bilan birgalikda deylik bugungi kunda sinovlarni bir deylik bardosh bilan qat'iyat bilan yengib o'tib taraqqiyot sari yuksak bir rivojlanish sari qo'yayotgan qadamlari to'g'risida yana bir karra deylik yangi yangi bir ma'lumotlarni taqdim etadi va bu bayram bizni yana bir karra ona vatanimiz o'zbekistonni naqadar bir yaxshi ko'rishimizni va uni rivoji uni tinchligi uni obodligi yo'lida butun o'zbekiston xalqi u dunyoni qaysi joyida bo'lmasin uni shoni sharafi uchun uni qadri uchun bir butun kuch bo'lib bir harakat qilayotganligini de deylik man o'ylayman yana bir karra namoyon etadi muhojiddin aka mazmunli suhbatingiz uchun sizga rahmat aziz teletomoshabinlar o'zbekiston respublikasi davlat gerbining yigirma sakkiz yilligi sizga ham muborak bo'lsin